Sog'lig'im tiklangach, ijodimni yo'lga qo'yaman. Kimlardir uchun emas, o'zim uchun qo'shiq yozaman. Ruslan Sharipov hayot haqida Fikrat.uz saytida maqola e'lon qilindi. Ruslan Sharipov 1966-yil Samarqand shahrida tug'ilgan. 7 yoshidan musiqa bilan shug'ullangan. 16 yoshidan esa katta sahnalarga chiqa boshlagan. Toshkent shahrida Hamza nomidagi musiqa bilim yurtining fortepiano sinfida o'qigan. Iqtidorli ijodkor bolalar, Bayt kabi mashhur guruhlarni tashkil qilgan. Shahzod, Setora, Xo'ja guruhlarining ko'plab qo'shiqlariga musiqa bastalagan. 1989-yildan qo'shiq kuylashni to'xtatib, e'tiborni faqat bastakorlik va yangi guruhlar tuzishga qaratgan. O'zi uchun atigi 20dan ortiq qo'shiq yaratgan bo'lsa, boshqa xonandalar uchun 200 ga yaqin qo'shiq yozib bergan. 1980-yillar oxiri, 1990-yillar boshida o'zbek estradasining rivojlanishi Ruslan Sharipov nomi bilan bog'liq. U ko'p yillar Tarona kompaniyasida ham faoliyat yuritgan. 2002-yilda ilk konsert dasturini namoyish etgan. Hozir Amerika va Rossiyada faoliyat yuritayotgan xonanda Nargiz Zakirova uning birinchi turmush o'rtog'i hisoblanadi. Nargiza Zakirova 18 yoshida Sabina ismli farzandini dunyoga keltiradi. Biroq turmushlari uzoqqa cho'zilmaydi. Hozir qizi va nabirasi 5 yoshli Noya Nargiza Zakirova bilan birga. Ikkinchi turmush o'rtog'i Go'zal Ahmedova bilan Komila va Yasmin ismli farzandlarni tarbiya qilgan. Ruslan Sharipov faol ijod yuritayotgan vaqtda kutilmagan zarbalarni ola boshlaydi. Xorijiy telekanallarga noto'g'ri ma'lumotlar aytib, intervyu berganlikda ayblanib, efirlardan olib tashlanadi. Bu ishni qilmagani aniq bo'lgach, yana tuhmatga uchraydi. Giyohvand moddalar savdosi uchun qamalgani haqidagi tuhmatlarga oydinlik kiritilgunga qadar yana ekranga chiqmaydi. Ustiga ustak Xo'ja guruhi bilan birgalikda boshlagan ish ham ortga keta boshlaydi. Tadbirkorlik faoliyati kasodga uchraydi. Jonidan ortiq suygan ikkinchi ayoli Ruslan Sharipovni tashlab ketadi. Ketma-ket omadsizliklarni ko'tara olmay, tushkunlikka tushib, ichkilikka bog'lanib qoladi. Lekin yaqin do'stlar yordamida o'zini qayta tiklab oladi. Lekin unda iroda yetishmaydi. Xonanda so'nggi intervyulardan birida bizni oldinda nimalar kutayotganini hech qachon bilmaymiz. Bo'lib o'tganlarning hammasi men uchun sinov. Rejalarim juda ko'p. Sog'lig'im tiklangach, ijodimni yo'lga qo'yaman. Kimlardir uchun emas, o'zim uchun qo'shiq yozaman. Konsert bermoqchiman. Bu konsert yakkaxon tarzida bo'lmaydi. Unda bugunning eng yorqin xonandalari ham ishtirok etadi. Katta show uzoq yillik tanaffusga yaxshi javob bo'ladi, degan edi xonanda. Afsuski, niyatlari amalga oshmay, xonanda bu dunyoni erta tark etdi.